O'zbekiston fermerlari kengashining hisob-kitoblariga ko'ra, 1 gektar maydonda bug'doy yetishtirish uchun g'allakor 7 million 340 ming so'm sarflaydi va davlat xarid narxi bo'yicha 6 million 600 ming so'm daromad ko'radi. Bir gektardan ko'riladigan zarar bu yil 740 ming so'mni tashkil etdi. Bu sharoitda g'allakor foyda ko'rmaydi, deydi O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi matbuot xizmati rahbari Jahongir Rahmonov. Fermer ham tadbirkor hisoblanadi-ku. Tadbirkor bo'lgandan keyin fermer o'zini yetishtirgan asosda mahsulot bo'lish kerak-da. Oddiy misol aytganda foyda ko'rish kerak-da ular ham. Misol uchun oddiy yemni narxi ham bug'doy bilan tengda narxi pastda ko'rsangiz. Mol qo'yga beradigan yemda bor, yem xashak. O'sha bilan tashi teng bo'lib qolgan narsa. Ko'p joyda shunaqa berib olishganini eshitganmiz-da shuni, bug'doyni. Uzoq yillardan buyon O'zbekiston hukumatı un narxini past bahoda ushlashga harakat qilib keladi. Chunki mamlakatda non narxining ko'tarilishini og'riqli qabul qiladigan aholi qatlami mavjud. Bu yil o'zdon mahsulotning donni qayta ishlaydigan korxonalari g'allakor fermerlar bilan hisob-kitob qilisha olmayapti. Unning narxini esa davlat 1400 so'm qilib belgilagan. Donni qayta ishlash korxonalari 1 kilogram unning narxi kamida 2400 so'm bo'lishi kerak deb hisoblashadi. Fermerlar kengashi murojaatidan keyin qonunchilik palatasi deputatlarining o'rganib chiqishlaricha 1400 so'mlik un har doim ham ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga yetib bormayapti.